Aynan Sayxunobod tumanida istiqomat qiladiganlar yoki Sayxunobod tumanidan uy xarid qilmoqchi bo'lgan akalarimiz umumiy maydoni 17,5 sotikga ega bo'lgan bu joyimizda yashash uchun ham, dala hovli uchun ham foydalansanglar bo'ladi. Undan ham tashqari dehqonchilik, chorvachilik va undan ham tashqari poliz ekinlari sifatida dala hovli qilib foydalansanglar ham bo'ladi. Akalarim joyimizda puliga keladigan bo'lsak, puli общий mana shu maydoniga 35 ming dollar so'ralyapti. Joyimizda lokatsiyasiga keladigan bo'lsak, Sayxunobod tumani, Baxmal mahallasi, katta yo'lning yoqasida joylashgan.